Assalomu alaykum. Surxondaryo viloyati Denov shahrida yer sotiladi. 6,5 sotiqlik, atrofi o'ralgan, darvoza qo'yilgan, mana ko'rib turganingizdek chiroyli qilib o'ralgan. Jomiy mahallada joylashgan, kottejlarning oxirgi ko'chasida joylashgan aniq joyi. Hujjatlari 100% qilingan, 6,5 sotiqlik yer, 200 million so'm narx aytilyapti. Murojaat uchun telefon raqami 97lik kod bilan 695 48 88.